Lale, kızım Bolaka. Hazır ayı. Akıllı kız bolup oturayım, hop mu? Topalan kımastan, incirli kımastan, boptu mu? Okutlarınızı vakti de yep. Yakında sizge yine gidopamız. Kim yakşı bop gidedi. Vay Hilale Bolaka kızım. Hazır, hazır. Ha? Tinchlik mi? Qayerga? Maktabga. Qanaqa maktab? Bolaga qarab o'tirasan. Maktab, maktab yo'q, yig'ishtir. Oxir oy kechayapti, ertaga maktabga borasan-da. Yo'q qizim, ishim ko'p hozir, mijozlarim ham kutib qoldi. 3 kundan beri bormayapman maktabga, imtihonlarim bor. Yana 1-2 kun maktabga bormasang, biliming kamayib qolmaydi. Mana ushla bolani. Oye yo'lingizda rossa yig'layapti. Hech narsa qilmaydi. A bola bo'lgandan keyin yig'laydi-da. Ovqatini vaqtida bersang, uxlatib qo'ysang, binoyday uxlaydi. Bahona qilmagin. Ovunmayapti-da. Ovunadi. Yaxshilab harakat qilsang, ovunadi. Ovqatlarini oshxonaga taxlab tayyor qilib ketganman. Ovqatini bersang, uxlaydi mazza qilib. Aqlli qiz bo'lib o'tiraylik, kelaylik, xo'p? Men ketdim. Bo'pti. Bugün kelamiz qoldik. Sen qayerga ketyapsan? Ishga qayerga bo'lardi? Bolayı kim qaraydi? O'sha siz topgan yuzsiz enaga bo'lmaganda ketib qolmaganda shuni qishli bo'lmasdi. Birinchidan enagani ketib qolishiga sen sababchisan. Bechorani yoshini ham hurmat qilmading. Nuqul oyligini yuziga solasan. Ikkinchidan Hilolani yosh bolaga qarashga majburlama. Maktabdan qovatdi. Hiç narsa qilmaydi. Tez kunda enaga topaman. 1-2 kun sabr qilib turaylik, enaga topaman. Yuring, yuring, meni ham tashlab qo'ying, yuring. Menga qara, epla olaydimi? Hoy. Şu ta'mirlasham jonga tegdi-da. Salom, salom. Voy, assalomu alaykum. Kumush opa, yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Yaxshi o'tiribsanmi? Qolganlar qani? Nega qolganlar? Qolganlar do'konga chiqib ketishdi. Kerak narsalar qolmagan ekan. Menga seni yordaming kerak. Menga hozir juda ham enaga zarur. Biron tanishing yo'qmi? Enagami? Xo'sh. Aslında bittasi bor. Fakat oldin u bilan gaplashib ko'rish kerak edi. Yosh qiz, yoshi ham bir 25 mi, 20 yoshlar, 26 yoshlar atrofida. Yosh bo'lsa yana ham yaxshi. Yelib yugurib bolamga qarab yuradi. Gaplashaymi? Bir yil sabr qilib tursam, bolamni bog'chaga berib yuboraman. Hozir bechora qizim maktabdan qolib qarab o'tiribdi. Gaplashib ber. Hop hop. Hop, ertadan o'qishga chiqadi, hop. Uzr. Rahmat. Ha, tinchlikmi o'rto? Bezovta ko'rinasan. Qizim o'qituvchisi qo'ng'iroq qildi. Qizim 3 kundan beri o'qishga chiqmayapti. Sinisiga qarashga enaga yo'q. O'shanga 3 kundan beri qiynalyapmiz. Nima, hali enaga topmadinglarmi? To'g'rirog'i topdik. Lekin ketib qoldi. To'g'rirog'i xotinimga yoqmadi.
Qara, qara deydi. Endi nima deysan endi? Ayollar bilan ham olish bo'lmaydi hozir. Endi xotinlarni tushunish juda ham qiyinda, o'rta. Gapirma. Bir ikki olishsang ular bilan ketdi, urush janjal boshlanib ketadi. Olishishni boshlaydi. Endi nima qilasan? Xo'p onasi, xo'p onasi deysan, qutulasan, bo'ldi, to'g'rimi? Men ham shunaqa bo'lib qoldim. Xo'p, xo'p, xo'p. Shu, oila mustahkam bo'lish uchun xo'p, xo'p desang, hammasi yaxshi bo'ladi. To'g'rimi? To'g'ri. Ha, men seni oldinga birga tushlik qilamizmi, yo'qmi deb kirdim. Qorim juda och. Yur, unda tushlik qilib kelamiz. Ketdik, shunaqa qilaylik. Ish bo'lar, o'rtoq. Eng muhimi oilang tinch bo'lsin. Xo'p. Yur. Bo'ldi. Ha, nima bo'ldi? Gaplashdingmi? Ha, gaplashdim. Uyingizni manzilini ham berdim. Ertaga uyingizga boradi. O'zingiz yana bafurja gaplashib olasiz. Qizingizga qara oladimi yo'qmi, o'shanga qarab o'zingiz ishga o'rasiz. Kim men sizning yoningizda xijolat bo'lib qolmay. Nega xijolat bo'lasan? A, men senga ishonaman-ku. O'zi internetlarda qidirib topmoqchi edim. Yaxshi ham sen bor ekansan. Mayli, siz uchun xursandman. Rahmat. Dadasi, ishdan charchamadingizmi? Ayo'q. Charchamadim. Shu desiz, bugun dugonam bilan gaplashgandim. Enaga qidirayotganimni aytgandim. Xo'p. Qarangki, uni bitta tanishi ish qidirayotgan ekan. Ertaga ishga chaqirsak, xo'p. Agar bizga ma'qul kelsa, uni keyin enagalikka ishga olamiz. Bu masalada men bilan maslahatlashing shart emas. Agar shunchalik fikrim qiziq bo'lganda, avvalgi yenagani ketqizmasding. Onam tengi ayoldi. Qizimizga juda ham mehribon edi. Qo'ysangiz-chi, avvalgi yenaga qari kampir edi. Hech qaysi ishni bilmasdi. Hozir yoshini olsak, mazza bo'ladi. Chunki bola uxlayotganda uydagi hamma ishlarni qilib qo'yadi. Ovqatlarni ham pishirib qo'yadi. Men ishdan charchab kelganimda uydagi ishlarni qilishga toqatim yo'q dadasi. Aytdim-ku, baribir bilganingni qilasan. Lekin Hilola boshqa umuman maktabdan qolmasin. Ustozi bugun ham qo'ng'iroq qilib, qat'iy tayinladi. Bir kun chidab tursak hech narsa qilmaydi. Ertaga enagani hal qilsam, Hilola darrov maktabga chiqib ketadi. Xo'p, men aytdim qo'ydim. Xullas, sizni bekordan bekorga ertalabdan chaqirmadim. O'zi bugun hammamiz ish kunimiz. Qizim ham maktabga borish kerak. Sizning vazifangiz 1,5 yashar bolaga qarab turishingiz kerak. O'zi oldin enagalik qilganmisiz, juda bir yosh ko'rinasiz. Qaraganman. O'z bolalarimni juda ham yaxshi ko'raman. Ha, juda ham yaxshi. Dugonam menga yomon odamni tavsiya qilmaydi. Unda oylik maoshingizni gaplashib olsak, bugundan ishni boshlayverasiz, a? Ertalab 8 dan kechki 8 gacha qarab bersangiz bo'ldi. Kechqurun o'zim qarayman. Tushunarli. Keyin haliga oylik maoshini qancha bermoqchi edingiz? Ha. O'zi $300 bermoqchi edim, agar sizga ma'qul kelsa. Roziman. O'zi shu kunlarda pulga muhtoj bo'lib turgandim. Unda yaxshi, faqat bolamga yaxshi qarash sharti bilan. Ozgina injiqroq-u, lekin o'rganib ketasiz. Yaxshi qarayman, xudo xohlasa. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tanishing, bu meni katta qizim Hilola. Oy, bugun maktabga boraman-a? Ha, albatta. Narsalaringni yig'ishtirib, tayyor tursang maktabga borasan. Bo'ldi, enagalikdan ham xalos bo'lding. Hozir. Xullas, shunaqa gaplar. Onasi hal bo'ldim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha, dadasi hal bo'ldi. Qizimiz bugun maktabga boradigan bo'ldimi? Ha, hozir narsalarini yig'ishtirib tushadi, maktabga boradi. Unda men qizimizni o'qishga tashab, keyin ishga o'tib ketaman. Qizim, bo'la qol.
Unda yuring qizim bilan tanishtirib qo'yaman. Hamma shart-sharoitlarni o'rganib chiqasiz. Ha, xo'p, ketdik. İyi, kızım uyanıptı-ku. Ay canım. Vay, bunca şirin bala bu. Ha, şunaqa deyim, ana kızım şirin. Vay, tagiligini qo'llab qo'yibdi-ku. Yonimizdagi xonada hamma narsalari bor. Tagiliklari ham o'sha yerda. Bemalol ishni boshlayverasiz. Agar mabodo qoningiz ochib qolsa, oshxonaga kirib bemalol ovqatlanavering, xo'pmi? Bo'ldi, xo'p. Siz bemalol ishga boravering. O'zim yaxshi qarab o'tiraman. Ha, ishni taglikdan almashtirishdan boshlar ekansiz-da. Ha, yaxshi. Injiqlanmayaptimi? Ha, xo'p, xo'p. Yaxshi o'tiringlar. Voy, xudoga shukr. Xayriyat-a, bolamdan endi xavotir olmasam ham bo'ladi. Yaxshi ham borsana, yordam berding. Arzimaydi. Juda ham mehribon qizga o'xshaydi. O'z turmushga chiqqanmi? Ha, juda ham mehribon qiz. Turmushga chiqqandi. Oilasi o'xshamagan. O'shanga ajrashib ketgan. Ha, yo'q. Uyi ham menga yaqin ekan. Kunduz kuni qarab bersa bo'ldi-ku. Voy. Albatta kunduzi qaraydi-da. Kunduzi eriz ham ishda bo'ladi. A uni kechasiga yolg'iz qoldirib bo'ladimi? Katta yoshli xotin bo'lsa ham maylaydi. Ha, rostdan ham. Shuni o'ylamanmi? Toba. Erim ilib ketsa-ya. Ba'zi bir kinolarda shunaqasi ham bo'ladi-yu. Ehtiyot bo'ling. Yo'q, meni erim unaqalardan emas. Mijozim kech qoldi-ya. Alo. Kelyapsizmi? Ke. Uncha ishing ko'p. Shu yoshimda bola qarab o'tiribman. Kim kimni churvaqalarini. To'g'ri tur. Ming la'nat hammasiga. Shu tezroq oyligimni olsam-ku. San tayliging tozalab o'tirmasdim. Koshki seni ovozing yoqtirsam. Jim o'tirasanmi o'zi? Yig'lavrasan. Tavba qildim. Mo'ltillama. Kuniga 3 martalab tagligingni almashtiraman. Jonga tegdi, sasib ketdi. Boshqa dardim yo'qmi meni? Oyligini tezroq shu bersa-ku, bola qarashdan qutulardim. Opasi ham bor. Tinmay oldimga kelaveradi-ye. Tegma. Hozir sani kayfiyatingga qarab o'tiradigan ahvolda emasman. Kamroq yig'lagin endi, xo'pmi? Jim o'yinchog'ingni o'ynab o'tir. Bor. Bor o'yna o'yinchog'ingni. Bor. Yana yig'layapsanmi? O'tir. Hozir ovozing chiqsa oying keladi. Mam.
Bilganingni qilib olmasa, o'tir yig'lab. Geldiniz? Assalomu alaykum. Va alaykum. Hozir keldim. Yig'layotgan ekan, o'shanga kirdim. Bundan uzoqga ketmay. Bitta o'zi qolsa yig'laydi. Men ichkarida kashasini tayyorlayotgandim-da, eshitmabman. Keling, bolani menga bering. Ke. Assalomu alaykum. Yig'ladingmi? Opasi ko'rmay qopti-da. Bo'ldi. Siz borib ichkariga kiyimlaringizni almashtirib chiqib ko'ring, xo'p? Bola qolay, ovqatlanamiz. Toba, yolg'iz qolsa yig'larmish. Menchalik yolg'iz emasdir. Jonga tegdilaring. Hozir ovqating sovsin. Beraman. Tag'in bolamni och ob o'tirib degan demasin oying. Urkeldim. Ma iç. İç. İçmesen içme olayım burası. Buldum mu uxlaysan endi? Oy. Hozir ovqatingni beraman Salim. Xor meyla. Assalomu alaykum. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Yaxshi keldingizmi keling. Qizim birinchi kundan qiynab qo'ymadimi sizni? Yo'q. Juda ham shirin aqlli qiz ekan. Kelishib oldik. Ushol ko'zimni yaxshi o'tirdinglarmi? Yaxshi, rosa o'ynagandik. Uyqusi kelib qoldi, charchab. Osalim o'zimni. Xo'sh. Mana bu sizning oylik maoshingiz. Voy. Baribir pul kerak bo'ladi-da. Rahmat opajon. O'zi oyning oxirigacha pulni qayerdan topaman deb o'ylanib turgandim. Rahmat. Mana shunday bolamga yaxshi qarasangiz, har doim oyi boshda oyligingizni olaverasiz. Xudo xohlasa, rosa yaxshi qarayman qizingizga. Asalim o'zimni. Unda men bora qolay-a, ertaga ertaroq kelaman. Xo'p, yaxshi aytvaling. Xo'p, mayli, yaxshi qolinglar. Bo'pti, Asalim. Ertagacha. Paka-paka. Hay. Mayli, yaxshi qolinglar. Sog' bo'ling. Xo'p. Ko'z yo'q. Yosh qiz bo'lib o'tirdingizmi? O. Ustozing dars qoldirganingni indamadim. Boshqa dars qoldirmayman deb va'da berib keldim. Ha, yaxshi. Qoldirgan darslaringga yetib olgan, xo'p? Xo'p. Maktabni juda sog'inibman. Unga vazifalarni ham qilib oldim. Voy, barakalla qizim. Ol, ol. Ol, ye. Va, nonlardan ye. Yoqimli ishtaha. O, rahmat. Kichkina qizim qani? Uxlab yotibdi. Uyg'ota olmadim. Ha. Tushlikda uxlamagandir-da. Ha, aytgancha dadasi, anu enaganing pulini berib yuborgandim bugun. Biratola hammasini berdingmi? Ha, juda mehribonsan-da. Pasportini berdim? Ha, pasport nusxasini olib oldim. Hozir bilasan, hech kimga ishonch yo'q. Ko'p ham ishonib yurma. Yo'q, men unga ishonaman. A dugonami, yaqini bo'lsa, qolaversa narigi mahallada yashaydi. Shu bolaga o'zing qarasang bo'lardi. Bor yo'g'i 1 yil ishlamasang, hech narsa qilmasdi. A bog'chaga chiqqandan keyin ishlayverarding. Shuncha pulni maosh qilib beryapsan. Hali shu pullarni topish kerak. Obbo, dadasi yana shu gapmi? Men ishlamay yura olmayman. Ishimni yaxshi ko'raman. Ammo maoshini namuncha o'ylaysiz? Maoshini o'zim to'layman. Qolaversa mijozlarim ko'p bo'lsa, ularni yo'qotib qo'ysam, keyin qayerdan topaman? Ha, mayli. O'zing bilasan. Lekin
enegege bunchalik ishonib qo'yma. Bolaga shunchalik yaxshi qarashiga men hali ham ishona olmayman. Xo'p, mayli, dadasi e'tiborli bo'laman. Olinglar. Ol qizim. Choy qo'yib. Eshitdingmi? Hozir. Tinmay yig'laydi-ya bu bola. Tinmay yig'laydi. O'tir jim. Qara ustimga ham suv to'kildi. Ko'rdingmi? Sandib ko'ylagim ham rasvo bo'ldi. Jim o'tirasanmi, yo'qmi o'zi? Ey, jim o'tir. Alo. A ko'rmaysanmi mana buni? Faqat yig'lab jim bo'lmayapti. Nima qilsam bo'larkan? Shunaqa charchab ketdim. Uf, jim o'tira qolgin. Jim o'tir. Jim bo'lmaydi-da, ko'nmayapti. Yo'g'e. Zo'rku, nega shuni vaqtliroq aytmaysan? Mana buni ovozga charchab ketdim-ku. Yaxshi. Sinab ko'raman. Mayli, rahmat. Nega jim bo'lmaysan, ha? Charchab ketdim-ku. Qara sani deb ko'ylagim ham rasvo bo'ldi. Xo'sh, tayyormisan, o'rtoq? Ey. Ha, tinchlikmi? Hujjatlar uyda qolib ketibdi. Hozir bizni kutishyapti, ey. O'rniga boshqa hujjat olmam. Voy, sen esing joydami, o'rtoq? Bo'pti, ozgina vaqtimiz bor. Men tez uyga borib kelaman. Hujjatlarni olib kelaman. Faqat kechga qolmang, iltimos. Bu biz uchun muhim, bilasan-a? Voy, ko'p ishlab yordim, charchadim. Hozir olib kelaman. Ay, yesara, yesar. Bo'ldi. Ozgina qoldi yana. Shuni ham ichgin. To'ydingmi? Ichmaysanmi? Yana ozgina ichsang, mazza qilib uxlaysan. Men ham davo olardim. Icha qolgin yana. Ke. Qara, samolyot qilib beraman, ke. Ichgin shuni. Yana asabimga tegyapsan-a. Shuni ozginasini ichib qo'ysang nima bo'ladi? Oy, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Voy, xushol o'g'im. Kim o'jonim mana? Yaxshimisan? Charchatib qo'ymadingmi? Ha? Jonim mana. Hozirgina ovqatlantirgandim. Charchatmadimi? Yo'q. Yaxshi, ancha bir-birimizga ko'nikib qoldik. Tinchlikmi, vaqtli kelibsiz? Ha, hujjatlarim qolib ketuvdi. Shoshilayotdim. Xo'p, ber. Xotini juda omadli ayol ekanda. Shunday mehribon, kelishgan eri bor. Eh, juda ham havasim keldi. Ering bo'lsa shunday bo'lsa-da. Qani, yana bitta ko'taring, ke, shoshib turdim. Voy, to'xtang. Yo'ning mana. Yelkangizga nimadir tegibdi-ku? To'xtang. Tinchlik. Ana, endi bo'ldi. Rahmat. Bora qo, mayli, men shoshibman. Bor. Mayli, yaxshi boring. Endi uxlatamiz seni. Qani ke. Tezroq uxlay qolgin, charchab ketdim-ku mana. Kumush opa, boshqa mijozlaringiz yo'qmi? Yo, bugun juda ham charchadim. Oyog'imda oyoq qolmadi. Ha. O'zi bugun har kungidan ham ko'p bo'ldi-da mijozlarimiz. Ha, endi xarajatlarni qoplash kerak-ku. Qo'limda ham o'zi pul qolmadi. Kecha uni enagani pulini berib yorgandim. Voy, yaxshi qipsiz. O'zi qiynalib yuruvdi bechora. O'zi senga qanaqa tanish bo'ladi-u? Shunchaki bir kun uyimizga tozalashga kelgandi. Mardikor qiz ekan. Yaxshi qiz bo'lgan uchun sizga tavsiya qilgandim. O'zi qizingizga yaxshi qarayaptimi?
bo'ladi. O'zi bolam ham juda injiqdi. U bolamga chidaganiga rahmat. Ba'zida men ona bo'lib turib, uni ko'z yoshlariga chidamay ketaman. Biz ketamiz-a? Ketdingmi? Endi niyatimga yetdim. Endi mazza qilib uxlaysan. Uxlatganimga qancha bo'lgandi? Nimaga uyg'onmayapti? Tura qolgin. Balanku ha. Hoy. Tura qolgin. Qo'rqitma meni. Nima qilaman ha? Issiq tushmayapti-ku. Ha, sen ham turdingmi? Hal uxlayapti, nimaga? O'ynamoqchi edim. Siz pastga tushib darslaringizni qilavering, xo'p? Uyg'otsa o'zim chaqiraman. Keyin o'ynaysiz. Xo'pmi? Xo'p. Bora qoling, boring tez-tez. Yetmay turdi-ku. Qo'rqitman bo'ldi. Tura qolgin. Hozir oying kelib qoladi. Dorini ko'p berib yubordim-a? Yaxshi o'tir. Assalomu alaykum. Uxlayotmadi. Voy, mol, osyol ko'shuk, mol, ishim ko'rib. Qiynab qo'ymadim sizni. Yaxshimi? Nimaga qaramadingiz? Yo'q, bilmasam issig'i bormi? Boya uxlatgandim, yaxshi edi ahvoli. Voy qizim. Qizim. Voy qizim, ko'zingni och asalim. Nimaga ko'zini ochmayapti? Nimaga qaramadingiz? Men qayerdan bilay, boya uxlatgandim, yaxshi edi ahvoli, issig'i ham yo'q edi, bilmasam. Qizim. Voy qizim. Qizim, ko'zingni och. Nima qilib qo'ydingiz? Nima qilib qo'ydingiz? Bolam ko'zini ochmayapti. Nimaga do'dirayapsiz? Nimaga do'dirayapsiz? Men bilmadim, men hech narsa qilganim yo'q. Voy qizim, qizim. Sen bilasiz nima qilding qizimma?
Yey! Men qayerdan bilay? Ana bolangiz o'zingiz qarangda, men uxlayotganimda yaxshi edi. Bilmayman men hech narsani. Oy, qayerga ketyapsan? Oy qizim, tur qizim. Ne bo'ldi, tinchlikmi? Tur qizim meni. Qiziq, tez dadangga telefon qil, tez bo'la qol. Bo'l tez tez. Hoş, charchamadingmi? Uyqum kelyapti. Xo'jayinam nuqul majlisi alla aytgandek gapiralay. Endi xo'jayin ko'p kitob o'qiganlarda, hamma gaplari kitobiy. O'zi nuqul uyqum keladi majlisda. Endi bo'lib turadi. Charchagan dursa-da. Ha, onasi? Ya kızım sen misin? Nima bol, tinchlikmi? Men hozir boraman. Ha, tinchlikmi? Kichkina mazasi qochibdi. Tez bormasam bo'lmaydi. Faqat xabar qilgan qopmi? Xo'p, xo'p, gaplashamiz. Bo'pti, Alloh shifo bersin. Rahmat. Nega bolamni begonaga ishondim, nimaga? O'zing aytding, enaga, enaga deb. Bo'pti, siqilma, hammasi yaxshi bo'ladi. Bo'ldi. Bo'ldi, yig'lab urmagin. Yaxshi bo'ladi hammasi. O'zimni yuragim ezilib ketdi. Bo'ldi, bo'ldi, siqilma. Bolam yaxshimi? Xavotirga o'rin yo'q. Xavf ortda qoldi. Yaxshiyamki, o'z vaqtida olib kelibsizlar. Xudoga shukr. O'zi nima endi bunaqa bo'ldi, doktor? Ha. Biz bolani oshqozonini yuvdik. Bolaga kattalar ichadigan uyqudori ichirilgan. Nima? Bundan xabaringiz bormidi? Uyqudori? Xuddi shunday. Bolamiz uxlamagani uchun o'sha enaga uyqudori ichirgan yaramas. Men uni tinch qo'ymayman. Bu oddiy hol emas. Bu jinoyat hisoblanadi. Xo'p. Qizchaga bu doza juda og'irlik qiladi. Yaxshiyam vaqtida olib kelibsizlar. Aks holda bolani yo'qotishimiz mumkin edi. Xudoga shukr. Lekin baribir bu ish uchun javob beradi. Xo'p, doktor, biz nima qilaylik? Hozir siz men bilan yuring. Ariza yozishingiz kerak. Keyin militsiya chaqiramiz. Xo'p. Siqilma, men hozir. Yig'lama. Qo'rqdim-ku. Hammasiga o'zim aybdorman, qizim. O'zim qarasam bo'lardi-ku. Nega endiga ishondim? Kechir bolajonim. Meni kechir. Senga bir narsa bo'lganda qanday chidardim? Xudoga shukr. O'zingga shukr, Allohim. Senga hech narsa qilmadim. Sog' omonsan, bolajonim. Kumush, bo'ldi qil, siqilaverma. Hammasi yaxshi. O'zingni ayblaverma. Men uni vijdonsizligini shukr bo'tirmanmi, dadasi? Yaxshiyam shifokorlar bor ekan. Bolamiz sog'omon. Sen ham bunday bo'lishini bilmagandingku. Kim bilib o'tiribdi?
ertadan umuman ishga bormayman. Bolamga o'zim qarayman. To'g'ri, to'g'ri. Bolamiz katta bo'lsin, bog'chaga chiqsin. Ana keyin bemalol ishlab yurasan. Xotirjam bo'lasan. Ketdik, bolani palataga olib chiqishdi. Ketdik, turinglar.